Yer yuzida erkak ayol turmush quradi. Va mana shu er xotinni bir-biriga vafosi bo'ladi. Yer yuzida ayoliga vafodorlikda tarix Muhammad alayhissalomdek kishini ko'rgan emas. Hech bir erkak ayoliga Muhammad alayhissalomdek vafodor bo'lgan emas. Ayrim erkaklar ayollarni o'zidan past ko'radi. Bu ayni johillik. Ayni johillik. Xayrukum xayrukum li ahli va ana xayrukum li ahli dedi payg'ambarimiz. Sizlarning ichinglardagi eng yaxshilar ahllariga, ayollariga yaxshi muomalada bo'lganinglar. Va men dedi payg'ambarimiz, ayollariga yaxshi muomala qiladiganlarni eng zo'riman dedi. Mendaqa hech kim ahllariga yaxshi muomala qila olmaydi dedi. Demak, ayollarga lutf bilan muomala qilishlik, birodarlar, zaiflik belgisi emas.